Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, bizi doimiy kuzatuvchilar. Bugün biz Toshkent shahri Chilonzor algoritmiga keldik. Bismillahirrahmanirrahim. Uyimiz 4-chi qavatda joylashgan bo'ladi. Xonadonimiz asosiy temir eshigi. Bismillahirrahmanirrahim. Kelganimizda uzun koridor ko'ramiz. Mana do'stlar, biz xonadonga kirishimiz yo'ldik. Bu yerda koridor qismini ko'ryapmiz. O'ng qo'lda boshlaymiz doimgidek. O'ng qo'limizda birinchi xonamiz bu detskiy komnata, bolalar xonasi. Devorlari ko'rib turganingizdek, vadimisyonka kraska bilan, ham bo'yoq kraska bilan bo'yab qo'yilgan. Eshiklarimiz yog'och eshik, buni ham aytib o'tamiz. Deraza romlari esa akva plastik romlarga almashtirilgan. Bu yerda ikkita batareyani ko'ryapmiz, chugunli batareyalarni. Bu yerda keyingi xonamiz bu spalni, ya'ni ota-onalar yotadigan xonamiz. Patologlarimiz 280 balandligida do'stlar. 280. Bu yerda ham akva batareya, akva plastik romlar o'rnatilgan. Pollarimiz adashmasam DSP pol qilingan. To'g'ri desa, biz kirganimizda asosiy eshigimiz bilan orqa ko'rinishni ko'rsatib qo'yalik. Asosiy eshikni to'g'risida yuvinish xonasi, ya'ni vanna. Vannani ko'ryapmiz do'stlar. To'liq devorlar kafe bilan qoplangan, juda ham chiroyli qilib qilingan ekan. Yonidagi xona esa bu hojatxona do'stlar. Ya'ni hojatxona bilan vanna razdelni qilib, adilat qilib qo'yilgan. Xo'p do'stlar, mana bu koridorda, ya'ni chapga burilganimizda bu yerda ham bitta xona bor. Bu xona aslida kuxna bo'lgan, juda ham keng. Ko'rib tursa, balkon bilan aynan kuxnani o'rnidagi xonani o'rtasiga ikki qanotli eshik qo'yilgan. Remontimiz juda ham yangi. Asfalt qilingan, juda ham chiroyli qilib qo'yilgan. Shu bir oylik oldimiz remont qilib qo'ydik deb aytishyapti xonadon egalari. Ha, bu yerda kuxnani, ya'ni balkonga olib chiqishgan. Mana bu balkonimiz do'stlar. Ko'rib tursizlar, kuxnaning mebellari bor. Yana bir narsa aytib o'tamiz, bu yerdagi xonadonlarda gaz yo'q, elektrisiya hamma narsa va 50% to'laysiz. Ya'ni ishlatilgan elektrga 50% to'lanadi. Mana bu joyda koreshiv rangdagi akva plastik, ya'ni imzo plastik romlar o'rnatib qo'yilgan ekan. Endi bu yerda tapchan qilib qo'yilgan do'stlar. Tapchan oddiy bir xona qilib shaklda kiritilgan ekan. Mana ko'rib tursizlar, endi xonadon egalarini nimalar bo'yicha hammasini aytamiz. Xo'p, agarda kelajakda sizga aynan bu xona kichiklik qilsa, mana bu narsa xalaq bo'lsa, bemalol olib tashlasangiz bo'ladi, shomni qilib, ya'ni adilat qiladigan qilib o'rnatilgan ekan. Bu yerdagi devordagi afshikaga, ya'ni shikast yetkazmaydi. Bu yerda mana koreshiv akva plastik rom o'rnatilgan va akva alyuminiy eshiklar o'rnatib qo'yilgan ekan do'stlar. Juda ham chiroyli. Albatta videoga like bosib, kommentariyada o'z fikringizni qoldirasiz. Uyli narxi unaqa qimmat emas. Uyimiz 4 xonali kvartira, pashta 5 xona desak ham bo'ladi. Mana do'stlar, biz uyimizni to'liq ko'rsatishga harakat qilamiz. Endi ko'rsatmoqchi bo'lganimiz bu zal. Biz asosiy eshik tarafiga qaytib keldik. Asosiy eshikdan kirganimiz chap tarafimizda kattagina zal do'stlar. Mana ikkita qanotli eshik qo'yilgan, yog'och eshik. Mana do'stlar, zalimiz dvoynoy zal hisoblanadi, ya'ni ikkita xonaga yuradi bu. Bu taxminan 5×5 × 5×6, ya'ni 30 kvadratni egallaydigan xonamiz do'stlar. Sizlarga bugun ko'rsatmoqchi bo'lgan kvartiram shu edi. Albatta videoda o'z fikringizni qoldiring. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana ekran oldida ko'rishuncha xayr.
Biz Zarhal to'yxonasi va Zarhal supermarketi mana shu yonidagi ko'chadan kirib ketiladi. 250 metrdan keyin shu ko'rsatgan kvartiramizni ko'rsangiz bo'ladi do'stlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.